Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham harakat xub. Aziz birodarlar, aziz sahobatli insonlar, shu lolopamizga Allohdan bir sino kelib, jigar seroz, ya'ni jigar peresatga operatsiyasiga Hindistonga keldi. Hozirgi holati bolnitsada ozmos pul yetmay qoldi. Shu insonga Alloh yo'liga ehson qilaman degan birodarlarimiz, sahovatli insonlar bo'lsa, shu opamizga bir ko'pchiligi oson. Shu opamizga ko'pchilik bilan billa ehson qilib, shu opamizni oyoqqa turgizib, oilasiga, bolalarini oldiga yetib olishga sabab Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizdan talab qilgan bitta eng asosiy narsa bu tavhid. Alloh taolo siz bilan bizni bitta gunohdan tiyilishimizni qattiq talab qilgan. Qolgan gunohlarni inson sodir qilar ekan, ularni Alloh xohlasa kechiradi. Ammo shirk degan gunoh bor tavhidning muqobilida. Bu gunohni qilgan bandani Alloh taolo hargiz kechirmaydi. Astag'fir billah, innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Albatta Alloh taolo o'ziga shirk keltirilishini hech kimga kechirmaydi. Undan boshqa gunohlarni xohlagan bandasi uchun kechiradi. Ey odam bolasi, hadis qudusida Alloh taolo aytdi: "Yer qobig'i to'ldir gunoh bilan kelgan oldimga." Yerni gunohga to'ldirib tashlagan bo'lgin kelguncha. Lekin menga shirk keltirmasdan ro'baro bo'lsang, yer qobig'i to'ldir rahmatim bilan seni kutib olaman dedi. Demak, boshqa gunohlarda hammasi bitta pallada, shirk bitta pallada turadi. Tavhid va shirk. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir misolni keltirdi, bir zarbul masalni keltirdi. Aql egasi bundan o'ziga yetarli xulosani oladi. Ikkita qul. Bitta qulni, birinchi qulni ko'p xo'jayinlari bor. Ikkinchi qulni bitta xo'jayini bor. Birinchi qulni ko'p xo'jayinlari bir-biri bilan kelisha olmaydi. Bitta xo'jayin tur desa, ikkinchisi o'tir deydi. Biri yot desa, biri ikkinchisi yugur deydi. Biri ovqatlan desa, biri ovqatlanmaydi, biri uxla desa, biri uxlamaydi. Bu qul mana shu hojalarni rozi qila oladimi? Endi ikkinchi qul. Bitta hojasi bor, bitta sayidi bor. Ish buyurgani bitta. O'tir desa o'tiradi, tur desa turadi. Qaysi birisini ishi oson bo'ladi? Bu ikkisini holati barobar bo'ladimi, birodarlar? Hargiz barobar bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Zaraballohu masalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna va rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masala alhamdulillahi bal aksaruhum la ya'lamun." Alloh shunday bir misolni keltirdi. Bir kishi qul borki, uning ustida talashguvchi sheriklari, ya'ni hojalari bor. Yana bir kishi qul borki, u bus butun holida bir kishi hojanikidir. Ikkisining misoli barobar bo'lmaydimi? Xo'jayini bitta qulni ishi oson bo'ladi. Ammo xo'jayini ko'p bo'lgan qulni ishi qiyin bo'ladi. Alloh taolo bu masaldan siz bilan bizga nima demoqchi? Muvahhid bilan mushrik hech qachon bir xil bo'lmaydi. Allohni yakka degan muvahhid, tavhidni o'ziga isbotlagan, tavhidni tanogan kishi bilan Allohga shirk keltirgan mushrik hargiz teng bo'lmaydi. Mushrik kim? Mushrik Allohga ham sig'inib qo'yaveradi, toshlarga ham, g'ishlarga ham sig'inib qo'yaveradi. Muvahhid esa faqat Alloh taoloning o'ziga sig'inadi, ibodat qiladi. Tavhid va shirk bu koinotdagi eng katta qarama-qarshilik. Kishi dunyoga kelib yo muvahhid bo'ladi yoki mushrik bo'ladi. Oqibat ham mana shunga yarasha bo'ladi. Hal yastaviyani masala alhamdulillahi bal aksaruhum la ya'lamun. Bu ikkisini misoli barobar bo'lurmi? Alhamdulillah yo'q. Ular buni bilmaydilar. Kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir mushrik bilan munozara qilib qoldilar-da, haligindan so'radilar: "Nechta ilohga ibodat qilasan? Nechta xudoyim bor?" "7-tadir" faxrlandi. "7-tadir." Rasululloh aytdilar: "Boshingga musibat kelganda qaysinisi iltijo qilasan?" dedi. "Osmondagisiga" dedi. "Unda nima qilasan qolganlariga iltijo qilib? Bittasiga iltijo qilmaysanmi?" dedi. Aqlga to'g'ri keladigan gap. Haligi mushrik o'ylandida Rasulullohning so'zidan qanoatlandi, kalima keltirib musulmon bo'ldi.
Tavhid ve şirk orasında fark katta. Bu ikisi hergiz teng bo'lmaydi. Alloh taolo mana şu ikkala narsani, tavhid ve şirkni ikki daraxtga o'xshatadi. Astaydu billah. Alam tara kayfa daraballohu masalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha sabit va faruha fis sama. Pokiza kalima, tavhid kalimasi. La ilaha illalloh. Ey inson, Alloh yaxshi so'zga qanday misol keltirganini ko'rgin. Yaxshi so'z bu la ilaha illalloh. U so'z xuddi bir asl daraxtga o'xshaydiki, uning ildizi yer ostiga mahkam o'rnashgan, shoxlari esa osmonda mustahkam turadi. Shoxlari shunday balandki osmonga yetadi. Na qadar go'zal daraxt. Bu daraxtning mevasi ham bor. Mevasi dunyo daraxtlariga o'xshab mavsum deylar meva beradimi? Sezon deylar. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni robbiha va yadribullohul amsala lin-nasi la'allahum yatadakkarun. Parvardigorining izni irodasi bilan u mudom meva berur. Doim meva beradi. Alloh odamlar eslatma, ibrat olishlari uchun mana shunday misol keltirur. Kalima toyyiba la ilaha illalloh insonga doim meva beradi. Qalbi xotirjam bo'ladi. Umrida rizqida barakot bo'ladi. Dunyoda nima yashayotganligini biladi. Dunyoda mushkulalari, mashaqqatlari kelganda sabrli bo'lishining mevasini beradi va oqibatda jannatga olib kiradi. Endi Alloh taolo habis kalima, shirk kalimasini misoli nimaga o'xshatdi? Va masalu kalimatin tayyibatin kashajaratin khabithatin jutusad min fawqil ard ma laha min qaror. Yomon so'zni, ya'ni kufr so'zini, shirk so'zini misoli esa yerdan ildizi uzilib qolgan, bir joyda o'rnashib, qo'nib topmaydigan nopok daraxtga o'xshatur. Mushrik bo'lgan odam xuddi daraxtning tomiri yerdan uzilib tashlab qo'yilgan odamga o'xshaydi. Uni qarori yo'q. Mononi qilsa ishlar yaxshi bo'lib ketadi degan bo'lsa, o'shini qiladi. Mono biznes yaxshi bo'lyapti desa, buni qiladi. Odamlar nima desa, o'shini qilib ketaveradi. Ammo muvahhid odam dini bor uni, e'tiqodi bor, aqidasi bor, mustahkam turadi. Hech qanaqa shamol egib yubora olmaydi. Alhamdulillah, bal aksaruhum la ya'lamun. Allohga hamdlar bo'lsin. Odamlarda ko'pi bu narsani bilmaydi. Nuh alayhissalom o'limi oldidan o'zini o'g'illaridan biriga nasihat qilib shunday dedi. Ey o'g'lim, agar 7 osmon va 7 yer tarozini bitta pallasiga qo'yilib turib, la ilaha illalloh ikkinchi pallasiga qo'yilsa, la ilaha illalloh kalimasi og'ir keladi. 7 qavat yer, 7 qavat osmondan mana shu siz bilan biz aytayotgan pokiza kalima og'ir keladi. Shirk kalimasi. Va man yushrik billahi fakannama kharra minas sama fatahtafuhu at-toyru aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Mushrik kim? Mushrik ahvoli qanaqa? Kim Allohga shirk keltirsa, bas u osmondan qulagan u, uni bir vahshiy qush o'lja qilib olib ketgan yoki qattiq shamol yiroq joylarga uchirib ketgan kabidir. Kishi agar shirkda bo'ladigan bo'lsa, hozir aytganimizdek, shamol qayoqqa puydasa, o'sha tomonga qarab ketaveradi. Kishi o'zini pokiza fitratini, islomiy fitratini shirk keltirib, o'zi bulg'ab oladi. Har bir kishini, qarangda, mana bu har bitta mushrikning misoli mana shunga o'xshaydi. Endi musulmon odamchi, muvahhid odamchi, bu ikkisi barobar bo'ladimi? Qiyomat kunida bir kishi oldiga sijillasi qo'yiladi, sahifalari. Bitta sijillasi varag'i insonni ko'zi yetadiganchalik masofa uzoq. Gorizontgacha bitta varag'i. Shunaqa sijillarni hammasiga gunohlar yozilgan. Va mana shu sijillardan 99 ta. 99 ta sijillasi faqat gunoh bilan yozilgan. Alloh taolo aytadi: "Ey banda, senga zulm qildikmi biz?" Banda yo'q deydi. Sen qilmagan birorta ishni yozib qo'yibmizmi? Banda yo'q deydi. Hammasi meni amallarim, hasanotim yo'q. Alloh taolo aytadi: "Ha, seni bitta hasanoting bor." Banda aytadi: "Parvardigor, bitta hasanot nima qila oladi buncha sijillar, ma'siyatlarni oldida?" Bilasanmi bu hasanot nima edi deydi Alloh taolo. La ilaha illalloh. Ana shu sijillarlar tarozini bitta pallasiga qo'yiladi. La ilaha illalloh kalimasi bitta pallaga qo'yiladi. La ilaha illalloh og'ir keladi. Dunyodagi eng katta ne'mat, eng katta boylik bu la ilaha illalloh kalimasini aytishlik. Alloh taolo hammamizni ketar soatimizni shu kalima bilan sobit qilsin.
Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adam, innaka law ataytani bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, la ataytuka bi qurabiha mag'firah." Ey odam bolasi, yer qobig'i to'ldir, xato gunohlar bilan ke. Faqat shirk keltirmay yo'luqsang, yer qobig'i to'ldir, rahmatim bilan kutib olaman, mag'firatim bilan deyapti. Birodarlar, bo'lmi kalima bizda? Tavhid bo'lmi qalbimizda? İnşallah qolgan xatolarimizni Alloh taolo afv qilishigini umid qilamiz. Odam alayhissalom. Birinchi inson. Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratib, ruhidan kirgizdi, Odam alayhissalom harakatga keldi. So'ngra Odam alayhissalomni kuragini, umurtqasini silab Alloh taolo qiyomatgacha yashaydigan odam bolalarini hammasini ruhlarini chiqardi, zurriyotlarini. Hammamiz bor edik o'shada, faqat islomiymiz uni. Otezam, opada desam, 7-chi nevarasam o'shada bor edi, chunki ruhlar bir vaqtda chiqarilgan, yaratilgan edi. Va mana shu joyda Alloh taolo siz bilan bizdan va'da oldi. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Qachondan beri musulmonsan? Almasoqdan beri. Almasoqning ma'nosi nima? Ana shu ruhlar, ha, sen bizni yaratgan Parvardigorimizsan deb va'da bergan kun Al-Misoq deyiladi. Qachondan beri musulmon ekanmiz? Al-Misoqdan beri. Va iz akhada robbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum va ashhadahum ala anfusihim alastu bi robbikum qalu bala shahidna. Parvardigoringiz odam bolalarining bellaridan zurriyotlarini olib, men parvardigoringiz emasmanmi deb o'zlariga qarshi guvoh qilganlarida ular haqiqatan sen parvardigorimizsan, bizlar bunga shohidmiz deganini eslang. Ana shu kungi va'damiz birodarlar misoq deyiladi. Ana shu va'damizga muvofiq biz dunyoga islom fitrati bilan kelamiz. Kullu mavludin yuladu ala fitratin degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Har bitta odam bolasi chaqaloq dunyoga islom fitrati bilan keladi. Keyin ota-onasi uni yahudiy qiladi, nasroniy qiladi, majusiy qiladi. Rasululloh shunday deganlar, musulmon qiladi demaganlar, chunki o'zi musulmonida dunyoga kelishida. Demak, inson bolasi dunyoga kelib, tashqaridan unga ta'sir ko'rsatilmasa, u buzilmasa, dunyo qarashi, tabiati aynitilmasa, islomda yashar ekan. Payg'ambarimiz shuncha aytayaptilar-da, keyin ota-onasi uni yahudiy qiladi, nasroniy qiladi, majusiy qiladi. Nima qilsa tashqaridagilar qiladi. Insonni o'ziga qolsa Allohga o'ziga sig'inadi yolg'iz. Ana mushrikning misolida aytdi-ku. Qiylanganingda, musibat kelganda kimga sig'inasan desa, osmondagisiga deyapti. Aka osmondagisiga sig'ina o'rdi, qabul qildi. Bizni ham agarchi tinimsiz televizordan, internetdan, boshqa narsa bilan miyalarimiz buzib turilmasa, mo ko'chada qing'ir qilish yurgan birodarlarimiz bunoqa yurishmagan bo'lar edi. To'g'rimi? Ha, qarang, bu gapimizga ulaymiz endi. Aqidasida, tavhidida mahkam turganda bular ta'sir qila olmas edi. O'sha aqidasida tura olmaganligi uchun, e'tiqodini bilmaganligi uchun qayoqqa shamol puydasa shu qarab ketib qolyapti. Shunday emasmi? Tavhidni mahkam ushlagan inson yaxshi kunida ham, yomon kunida ham kimga duo qilishni yaxshi biladi. Boshiga musibat kelganda kimdan yordam umid qilishini ham yaxshi biladi, ikkilanmaydi. Qalbi xotirjam. Kimga duo qilsam deb o'tirmaydi. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una ma la yanfa'una va la yadurruna va nuraddu ala aqobina ba'da id hadana Alloh kallazi istahwathu shayatinu fil ardi hayron. Ayting. Allohdan o'zga bizga foyda ham, ziyon ham keltirmaydigan narsaga iltijo qilamizmi? Va Alloh bizni hidoyat qilgandan so'ng yana ortimizga qaytarilamizmi? Xuddi jinlar chalib, lola hayron holda noma'lum yerga olib ketgan kishi kabi. Bizni jin chop ketgani yo'q. Biz lola hayron bo'lmayapmiz. Dunyoga nima kelganimizni bilmasdan gangirab yurganimiz yo'q, gang qo'yga o'xshab. Biz nima kelganimizni bilamiz, qayerdan kelganimizni bilamiz, nima yashayotganini bilamiz, oqibatimizni bo'lishini ham bilamiz. Aytdi-ku, hatto mushriklardan boshiga musibat kelganda Alloh deb qolishadi. Lekin Alloh taolo ularni najotga chiqargandan keyin yana shirkiga qaytib ketadi ular. Qiyomat kunida Alloh taolo bir bandani hisob qiladi. Peshanasiga jahannam ekanligi yozilgan, mushrik bo'lgan, kofir bo'lgan. Agar dunyoda solih amal qilgan bo'lsa ham uni foydasi tegmaydi unga. Chunki savob amallar faqat mu'minlardan qabul qilinadi. Alloh taolo aytadi: qiyomat kunida ey banda, agar butun dunyo seni mulking bo'lsa, seniki bo'lsa,
mana shu kunga azobdan o'zingni qutqarib chiqib ketishlik uchun hammasini fido qilamiding? Bori bir dinni beramiding? Berardim Parvardigor deydi. Alloh taolo aytadi, yolg'on gapirding. Men sendan bundan ozroq bo'lgan, bundan oz bo'lgan narsani so'raganman. Menga shirk keltirma. Lekin sen itoat qilmagansan, bosh tortgansan. Shuning uchun birodarlar, bu kofirlarni dunyoni yer yuzini to'lg'izib yurgani, dunyoni hamma boyligi ularda qo'lda bo'lganligi, musulmonlar ustida shunday tajovuz qilayotganligi siz bilan bizni aldab qo'ymasin. Va ma yu'minu aktaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Ularning ko'plari Allohga faqat mushrik bo'lgan hollardagina iymon keltiradilar. Ya'ni Allohga iymon keltirdim deydi, lekin qilayotgan ishlari nima? Shirkiyat bo'ladi. Qaranglar, Odam alayhissalom bilan Nuh alayhissalomning o'rtasida 10 asr o'tgan deyiladi. Vallohu alam. 1000 yil. Mana shu 10 asrning ichida odamlarning hammasi muvahhid bo'lgan. Shirk bo'lmagan. Ha, qotillik bo'lgan, ha, boshqa gunohlar bo'lgan, ammo shirk bo'lmagan. 1000 yilgacha shayton odamlarni shirkka boshlay olmagan. Nuh alayhissalomning davridan boshlab odamlar shirkka ketishdi va shayton shu kundan beri odamlarni shirkka boshlab keladi. Birodarlar, 100 millionlagan kishilar sigirlarga sig'inib yuribdi. Xram Kristi qo'yibdi. Likopga sut quyib qo'yibdi, katta likopga. Qotib turib ichishyapti kalamushlar, bittasi qo'lini tiqib turib tavari qilyapti. Apkal o'sha pista badomini tashlab beryapti, kalamushlar yeyapti. Bu qanaqa aql birodarlar? Birodar, yakka yagona bo'lgan, o'xshashi bo'lmagan, Al-Hayyul Qayyum bo'lgan Allohga sajda qilayotganingizdan faxrlaning. Chunki bu shunday bir ne'matki, Alloh faqat yaxshi ko'rgan bandalarga beradi bu narsani. Ahmoq emas ular. Borib ehtimol zo'r zamonaviy bir kompyuter jihozini yasar, elektron jihozini. Ehtimol dunyoga tarqatib sotayotgandir, hammani havas qildi, havasini keltirayotgandir. Lekin ishini tugatgandan keyin uyiga boradida o'sha moliga yoki bo'yayotgan kalamushiga sig'inadi. Bu qanaqa aql? Bu qanaqa aql? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Alloh taolo so'rayapti. Axir yuz tuban yuradigan kimsa haq yo'lni topguchiroqmi yoki qaddi ros holda to'g'ri yuradigan kimsami? Ibrohim alayhissalom o'zini qavmini da'vat qilayotganda shuna derdi-da, bu toshlar, g'ishlar sizlarga nima foyda beradi? Bolta bilan hammasini chop-chop qo'yib turib, bittasini bo'yini yirib qo'ydi. Sen qildingmi Ibrohim, butlarimizni sen chopdingmi deganda mononi siqildi. So'raylar-chi dedi. Ahmoqmasdi ular, lekin qalbi ko'zlari ko'radi ularni. Afahasibtum annama xaloqnakum abatha va annakum ilayna la turja'un. Yulduzga sig'ingan, molga sig'ingan, toshga sig'ingan, sanamga sig'ingan bu mushriklar Alloh ularni bekarga yaratdi deb o'ylashadimi? Alloh taolo so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bu agar shunday bo'lsa, bu bekarchilik bo'lib qoladi-ku. Abas bo'lib qoladi-ku. Alloh taolo bunday abasdan, bekarchilikdan pok bo'lgan zot. Fata'ala Allohul Malikul Haqq, la ilaha illahu va robbul arshil karim. Zotan haq podshoh Alloh bironta ishni behuda qilishlikdan yuksakdir. Hech qanday iloh yo'q, magar u ulug' arsh sohibi bordir. Siz ham yashayapsiz, mushrik ham yashayapti. Muvahhid ham yashayapti, mushrik ham yashayapti. Hammaning oqibati bir xil bo'ladimi? Siz bilan bizdan Alloh taolo talab qilgan eng asosiy narsa tavhid. Siz bilan bizni ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan eng asosiy narsa shirk. Allohni yakka deb bilgan muvahhid bilan Allohga shirk keltirgan mushrik. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.